hamma bir yerde qattiqlarim. Uriyla yurakchalarim o'zimni. Uriyla qani akajonlarim, opajonlarim. Ko'zimni nurlari. Qani, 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 qani. Bugun tushunmadim Abdurahmon akan qattiqlar kelganmi? Uncha duh turib chiqarib turishga duh vagon deb qo'rqmayman. Qara, qara, qara. Duh vagon. Tanklar kelgan bugun. Lekin hech qisi yo'q. Biz ham umid qilamizki, bizga ham biror bir pandasha kelib qolar. Efirni hamma delitsiya qilsin qattiqlarim. Hamma delitsiya. Vikinglar. Bizda vikinglar bor. Bizda hammasi o'zbeklar. O'zbek vikinglarda bular. Ko'rsinglar. Temur aka number 1. Number 1 okas. Ketdi, ketdi, ketdi jigarlarim. Akam. Qani, qaranglar, 1 minut 50 soniyada bizga hozir bitta samolyotmi yoki sportkar yordam bera oladi hozir. Bormi biron bir? Mart. Qani diyarlarim qirg'izlar salom alaykum bitta padasha qilinglar Abu Bandi alo assalomu alaykum danatir turmizlar Chingizga kirib yordam berib yuboringlar aha bizga fora beryaptilar diyarlar o'z biz shu 20 fora yoraylik Abdurahmon akan qarab. Da. Million da. Da, da. Da. Что? Чингис? Проиграй? Да, да, да. Нет. Нету донат. Ага. Хорошо. Хоп. Хоп, хоп. Окей, Джон, нам яхши вот кинчопады. Караб тени, тома шахали. Шахали. Алло. Кани? Да. Ура. Уртола, хам битте. Дерит шахали. Чингис. Чингис ютсун му? Хорошо, хоп. 15 ta vin turibdi. Nima? 15 ta vin. Tasannolar bo'lsin-ki, albatta olishimiz kerak. Mashina 100 ta qilib qo'ysa nima bo'lar? 99 plus bo'lar, 100 ta bo'lmaydi. Qiyamsiz? Ko'rganman. Bu brat kim? Bu brat Viking. Da? Da, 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 ya. Da, da. Karol sigi de karol. Da, da, da. Спасибо. Хорошо. Ос, карин. Ос, карин, окей, джану. Карин, шашми. Что? Тимурака, да, да. Да, он. Да. Да. Он король же. Да, же. Тимур. Да. Тимур. Тимур, я сокол тебя его китла. Инди ю. Ахлан ва сахлан. Кайфа халика. Яс, яс. Рамис Хон. Окей. Чет. Jigarlar bitta pandesha ketdik. Umurzakov. Rahmat, qadrdonim. Qani, qani, qani. Yes, yes, yes. No, no, no.